Xitoy hukumatining Uyg'urlarni millionlab lagerlar qamashidan boshlangan zo'r tutqun va siyosiy bostirish harakatining tipik qirg'inchilik ekanligi haqidagi uchurlar keng tarqalgandan keyin har sohaning qo'llab-quvvatlashiga erishmoqda. Avstraliya davlatlik Zaytun top komandasining sobiq topchisi, Yangi Zelandiyalik tanarkatchi Sony Bell Williams yaqinda Xitoy hukumatining Uyg'urlarni qirg'in qilayotganligini keskin tanqidlab, Beijingda o'tkazilmoqchi bo'lgan 2022-yillik qishliq olimpik musobaqasini boykot qilish chaqiriqini o'ttirib qo'ygan. Angliyadagi kundalik pochta gazetining 14-martdagi xabarda aytilishicha, Sony Williams ilgari 2 qatim dunyo chempioni bo'lgan komanda a'zosi sifatida chempionlik medali olgan bo'lib, yaqinda og'ir darajaliklar bo'yicha kasbiy bokschilikqa qiziqib qolib, Zaytun top sohasidan chekingan. U hozirgacha jami 7 maydon musobaqaga tushgan bo'lib, texi yengilib boqmagan ekan. Xabarda aytilishicha, u o'tgan hafta Yangi liniya aqllar markazi e'lon qilgan Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi maxsus dokladni ko'rgandan keyin bakma g'azablangan. Buning bilan u tantarbiya sohasidagilarni 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilishga da'vat qilgan. U yana 21-asrda irqiy qirg'inchilikning yengvashdan o'tirg'i chiqishini to'sishda hamma insonning bir kishilik majburiyati borligini ta'kidlagan. U bu haqda muxbirlarga bayonot e'lon qilib, Uyg'urlarning qirg'in qilinishi Yahudiyalarning ayni vaqtda lagerlarda qirg'in qilinishining ayni yo'sindagi takrorlanishi bo'layotidi. Shundoq bo'ladi ekan, musobaqani boykot qilish faqat ishning boshlanishi xolos degan. Ma'lum bo'lishicha, bu yil 35 yoshga kirgan Sony Williams 2008-yili islom dinini qabul qilib, musulmon bo'lgan ekan. U hozirgacha izchil holda dunyoning har qaysi joylarida yuz berayotgan uzlumlar haqida ko'p qitimlab aktiv faoliyatlarda bo'lgan ekan.